بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. محمد عليه السلام نه أزيغ حبيب إتب تلغن، عالم لرغة رحمة أيلغن، پیغمبر لرنين أفزل إتب سيلغن، ربمز الله سبحانه وتعالى بأدد حمد سنالرمز بولسن. İki alam sarvari, nubuvat osmonining shamsi anvari, haqiqatlar mehvari, oxir zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Islom fidokorlari, ummat fusunkorlari, bashariyat axyorlari, Rasulullohning do'stu yorlari, olu ashablariga Alloh subhanahu va taoloning roziligi va rahmati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh, muhtaram ustozlar. Anjumanimizning ishtirokchilari, Rasulimiz alayhissalomning muhiblari va barcha dindosh qardoshlar, Alloh subhanahu va taolo ushbu muborak oy, mavlud oyining fayzu barakasidan hammalarimizni mo'l ko'l nasibador aylasin. Bu oyni Rasulimiz alayhissalotu vassalomning siyratlarini o'rganishda asosiy bir mavsum qilib tanlab, siz bilan biz oxir zamon ummatlariga, mo'min musulmon avlodlarga joriy qilib ketgan o'tgan azizlarimizni Alloh o'z rahmatiga olsin. İcazətləriniz bilən əncümənimizni Qur'an-ı Kerim tılavatı bilən başlayımız. Tılavatını Maqsud Xan qarı qılıb birədilər. A'udhu billahi minəş şeytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله صدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وما بدلوا تبديلا. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم نذر قلوبنا وعقولنا بنور القرآن الكريم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فروردگار عالم قرآن کریم نین نور و برکات لری ایلا بزن اتکن عزیز لرمزن استاز لرمزن علی الخصوص مرحوم استازمز شیخ محمد صادق محمد یوسف حضرت لرن و باشقه برچه عزیزلرمزنه روحلرنه براکتلیک منور قلگن. قرآننه براکتدن حیاتمزنه براکتلی قلگن. خاصتاً بگنگی مجلسمزنه یا رب العالمین خیر برکسنه قرآن براکتیله سیر برکه قلگن. ایتلیتکن سوزلرگه مسئللرگه عمل قلمخلکه اولا مر اوزمزگه اخلاص اتا قلگن و بزنین سوزلرمزنه گپلرمزنه xalqimizga ta'sirli qilgin ya robbal alamin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ushbu qutlug' maskan Hilol nashr nashriyot matbaasida har yili Rabbiyul avval oyida Rasulimiz alayhi salatu vasallamning siyratlarini chuqurroq o'rganish, u zot alayhi salatu vasallamga bo'lgan muhabbatlarini bir charxlash ma'nosida mavlud yig'inlarini o'tkazishni ustozimiz shayximiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh joriy qilib ketgan edilar. Alloh subhanahu va taolodan so'raymizki, bugungi anjumanimizdagi tilovatlar, zikrlar, suhbatlardan hosil bo'ladigan savoblardan u zotning ruhlarini bahramand aylasin. Zotan رسول اکرم علیه السلام اتکلر من سن سنتا حسنتا فله اجرها و اجر من عمل بها. کم بر یخش عادت نیولی قویسه و عادت شریعت مقصد لرگه خزمت قلسه اوشه یخش عملنه قلگن هر بر کشنین سوابه چه سواب اونو جاری قلگن کشیگه هم یت بارب تولده یازلب تولده دیگنلر. الله سبحانه و تعالی اشبو نبوی وعده لردن استازمز rahmatullohi alayhini o'zi bahramand aylasin. Hazratning har bir ishlarida ulkan hikmatlar va ibratlar bor edi. O'sha hikmatlar va ibratlar kun sayin yana ham kashf bo'lib,
xalqqa, ko'pchilikka namoyon bo'lib bormoqda. Jumladan mavlud yig'inlarini mana shunday maqsadga muvofiq, ya'ni ilmiy anjuman sifatida xalqqa ilm ma'rifatni yetkazuvchi vosita sifatida joriy qilish, uning asli ko'zlangan maqsadlariga muvofiq olib borish an'anasini xalqimizga o'qitirishda Hazrat joriy qilgan mana shu mavlud yig'inlari salmoqli hissa qo'shmoqda. Shu bilan birga Hazrat rahmatullohi alayhining mana shu mavlud yig'inlari borasida uslublari, tutumlari juda bag'rikenglik bilan bo'lardi. Bunga hammamiz guvohimiz, shaxsan biz o'zimiz ham guvohimiz. Har yili yangi fikrlar, yangi mulohazalarini shogirdlardan, atrofdagilardan ham so'rar va ularning fikr mulohazalari, takliflarini bag'rikenglik bilan qo'llab-quvvatlash bilan qabul qilardilar. Xullas, u kishi ko'rsatgan yo'sin, u kishi yo'lga qo'ygan uslubda mavlud yig'inlarini bu yil ham o'tkazar ekanmiz. Rajoyimiz shuki, ushbu yig'inlarni ham ustoz hazratlarining xalqimizga qilgan xizmatlarini davomi deb qabul qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi inshaalloh. Mavlud yig'inlarini dunyo miqyosida olib qarasak, ikki xil uslubda o'tkazish ko'proq yoyilgan edi. Yo ilmiy anjuman sifatida o'tkazish, yo bir nashidaxonlik, she'rxonlik, qasidaxonlik mavlud asarlaridan o'qib mana shu ma'noda o'tkazish. Endi ikkala uslubni jamlansa yana ham yaxshi bo'lar ekan. Ushbu tajribadan kelib chiqib bugungi mavlud yig'inimiz ham ilmiy suhbatlar, ham nashidalarni Rasul akram alayhissalotu vasallamga shavqu zavq bilan yozilgan va aytiladigan naat qasidalarni o'z ichiga olgan. Birinchi suhbatimiz Rasululloh alayhissalotu vasallamning oilaviy totuvlikda o'rnak ekanlari mavzusi bo'lib, bu mavzuda suhbat qilib berishni Toshkent shahar Mirza Yusuf jami masjidi imomi xatibi hammalarimiz uchun mahbub bo'lgan rahmatulloh domlamizdan iltimos qilamiz. Alloh subhanahu va taolo u kishining qalblariga ilhom qilgan ilm ma'rifat chashmalarini biz bilan baham ko'rishlarida o'zi madadkor bo'lsin. Marhamat domla. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلوات لفظları مؤمن مسلمان بندنين قلبده kechayotgan محبوب پیغمبرم محمد مصطفى صلى الله عليه وسلمga bo'lgan muhabbatining yozma ko'rinishi deb hisoblaymiz. Ha. Qalbdagi muhabbat agar satrlarga ko'chsa edi, salovatdan loyiqroq bunga bir maqbul ko'rinish bo'lmasa kerak. Qachonki salovat bilan faqat tillargina namlanib qolmasdan qalbni ham harakatga keltirsa, til namlanib harakat qalbda jo'sh urib inson har bir salovatida intihoiy darajada Muhammad sallallohu alayhi va sallamga muhabbatni izhor qilsa, e'tirof etsa va his qilsa, bugungi kundagi ko'plab bu boradagi muammolarga yechim bo'lgan bo'lardi. Har yili musulmon olami Rabiul Avval oyini o'zgacha quvonch bilan kutib oladi. Bu yil ham boshqa yillarga qaraganda o'zgacha bir ixlos
o'zgacha bir g'ayrat bilan kutib oldi yurtimiz musulmonlari ham. Lekin boshqa tomonda har yili Robiul Avval oyi kirib kelishi bilanoq Muhammad alayhisalomga haqorat so'zlarini, karikatura turlarini taqdim qilishga tayyor turgan guruhlar ham bo'ladi. Shu yerda mulohaza shuki, biz aytamiz, yo Rasululloh, ey payg'ambarimiz, ular agar sizni ko'rishganlarida edi, aslo sizni haqorat qilmagan bo'lardi. Ular sizni ko'rmasdan turib, ular bizga qarab sizga haqorat so'zlarini aytishmoqda. Agar ular sizni ko'rganlarida edi, sizni haqorat qilish u yoqda tursin, sizni sevib qolgan bo'lishardi. Ular sizni emas, yo Rasululloh, ular bizni haqorat qilishyapti. Ular sizni karikatura qilishmayapti, yo Rasululloh, ular bizni karikatura qilishyapti. Biz agar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni haqorat qilishlariga qarshilik qilmoqchi bo'lsak va munosib javob bermoqchi bo'lsak, o'zimizni to'g'rilamoqimiz kerak. Chunki bugun ana shu ishni qilayotganlar musulmonlarga qarab ularning payg'ambariga, ularning kitobiga, ularning diniga baho bermoqdilar. Muhtaram qardamlarimiz yuqorida tilovat qilganlardek, Muhammad sallallohu alayhi va sallamda go'zal o'rnak bordir. Hamma soha bo'yicha hayotda banda nimaga muhtoj bo'lsa, nimaga yo'luqsa, nimada yashasa, hammasida payg'ambar alayhisalomda o'rnak bordir. Xosatan inson ijtimoiy mavjudot, u yolg'iz yashay olmaydi. Oila qurib yashashga majbur. Oila esa jamiyatning asosiy bo'g'ini. Jamiyatni oilani isloh qilish bilangina isloh qilib bo'ladi. Shuning uchun dinimiz, Qur'on va sunnat oilaning istihkomiga jiddiy e'tibor qaratadi. Oila aslida o'tgan zamon lafzlaridagi ijob va qabul bilan tuzilsa-da, qurilsa-da, lekin uning istihkomi bor. Bir ziyoli kishi e'tiroz bildiryapti. Men hazm qilolmayapman, tushunmayapman. Nahotki 5-10 yil yashagan oila 4-5 ta bolasi ham bor, ammo bir og'iz so'z bilan ajrab ketsa. Bir og'iz so'zni 3 ta adadga ko'paytirsa, ular abadiylikka harom bo'lib qolsa, qanday bo'ladi bu? Nima degani deb e'tiroz bildiryapti. U ziyoli odamning e'tiroziga javobi o'zining gapida. Bir og'iz so'z bilan qurilgan oila bir og'iz so'z bilan buzilishligi mantiqqa to'g'ri keladi. Aql ko'taradi buni. Hatto o'sha oilani qurilishligiga bir og'iz so'z ham ba'zan talab qilinmaydi. Agar kelin bokira bo'lsa, u ishora qo'ysa ham o'tiradi. Sukut jim tursa ham o'tiradi. Biz ko'p joyda ishlatadigan sukut alomat rizo istilohi aynan bikir kelinlarga tegishlik, boshqalarga emas. Ammo oila o'zining istihkomiga ega. Bizning xalqimiz istiqlol yuzini ko'rgach, o'zining oilaparvar xalq ekanligini yana ham ko'rsatib kelmoqda. Har yili yurtimizda 300 ming atrofida yangi oila quriladi. Shu narsa bizni oilaparvar ekanligimizni ko'rsatadi. Lekin afsuslar bo'lsinki, ana shu ko'rsatkichning 10% bir yilga bormasdan ajrab ketayotganligi bizning musibatimiz. Bir yilda 300 ming oila qurilsa, 30 ming oila ajrashmoqda. Ammo oxirgi yillarda bu azim shahrimizda bu ko'rsatkich 32.8%ga chiqib ketdi. Mana qariyb 2 oydan oshdi, 2 oy bo'lyapti. Bu narsadan xabar topgan, xabardor bo'lgan hukumatimiz, davlatimiz, Toshkent shahri hokimiyati, boshqa tashkilotlar va diniy idora, uning shahar vakilligi ajrimni oldini olish bo'yicha chora-tadbirlarni qo'llayaptilar. Bugun har bir majlisning asosiy mavzusi mana shu. Sababi ajrim ko'payib ketyapti. 32.8 ko'rsatkich bu dahshat. Natijada har bir ota-ona farzandini turmushga uzatar ekan xavotirda turadi. U xavotir undan keyin yillar davomida ota-onani tarqimaydi. Xato qilib qo'ymadikmi deydi.
Har safar qizi ota-onasini ziyorat qilganda otaning, onaning ko'nglida xavotir yana uyg'onadi. Tinchlikmikan oxir deydi. To'yinki 2 bolalik bo'lib, 3 bolalik bo'lib, 5-6 yil o'tib, o'zlari mustaqil bo'lmaguncha ota-ona shu azobda turadi. Xavotirda turadi. Bu xavotirni yuzaga keltirgan narsa yuqoridagi ko'rsatkich ajrimlarning ko'pligi. Ammo hech kim o'rtaga bir muhim bir savolni tashlamayaptiki, bizga nikoh aqdini kim o'rgatdi? Oila qurishni kim buyurdi? Buyurgan zot yoki buyurgan kitob, o'rgatgan kitob yoki o'rgatgan din uning islohini ham ko'rsatgandir. Nimaga hech kim Qur'on va sunnatga murojaat qilmaydi deyishimiz mumkin. Shuning uchun bugungi suhbatimizda hozirgi ijtimoiy masalalarning eng kattasi, balki bizning musibatimiz bo'lmuş ajrimga munosabat. Payg'ambar alayhisolamning hayotlaridan sunnat sifat siyratlaridan biz qanday o'rnak olamiz? Shu haqda suhbatlashib o'tamiz. Avvalambor oilaning istihkomi bor dedik. Oilaga tashqaridan turib bo'ladigan ta'sirlar istisnoiy o'rinlarda bo'ladi xolos. Sababi yuqoridagi tahlillar shuni ko'rsatdiki, ajrimlarning 52%iga qaynota, qaynonalar va kelinlar munosabati sabab bo'layotganligini. Demak, oilaning buzilishiga, ajrimlarning ko'p bo'lishiga tashqi ta'sirlar sabab bo'lyapti degan narsani ko'rsatadi. Hali yil oxiri yetmasdan bundan 2 oy oldin bu tahlil boshlandi. 9 oylik shahar bo'yicha tahlil qilinganda, oxirgi 9-chi oyda Toshkent shahrida 386 ta oilada ajrim bo'pti. 386 ta oila o'rganilganda 500 ta voyaga yetmagan bolasi bor. Muammo mana shu yerda. 500 ta voyaga yetmagan bola mukammal ota-onaning tarbiyasini va mehrini ko'rmay o'ssa, ertaga jamiyatga bu kim bo'lib yetishadi? Bizda yomon holatlar kuzatiladiki, ajrimdan keyin bolani otasiga ko'rsatmaslik. Holbuki otaning bu haqqini buzishga, man qilishga hech kimning haqqi yo'q. Ota bolasini ko'rib turishga haqqi bor, ota bolasini nafaqa bilan ta'minlash zimmasidagi vojib narsa. Ko'proq otaga nafrat bilan, adovat bilan tarbiyalash ruhi ko'payib ketadi. Ertaga bu farzandlar jamiyatga kim bo'lib yetadi? Mana shu savolni o'rtaga qo'ymoq kerak. Va shu o'rinda qoida bo'lib ketgan bir hadis sharif bor. Bu hadisni mashhur sahobiy Imron ibn Husayn radhiyallohu anhudan Imom Ahmad o'zlarining musnadlarida rivoyat qilganlar. Qala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq degan hadis sharif. Xoliqqa ma'siyat bo'ladigan ishlarda maxluqqa itoat qilinmaydi. Allohga gunoh bo'ladigan ishlarda bandasiga itoat qilinmaydi. Hammaning haqqi bor. Ayniqsa ota-onaning farzand uchun haqqi katta. Ayol uchun erining haqqi bemisil, lekin Allohning haqqi hammaning haqqidan ustun turadi. Qachonki Allohning haqqi poymol qilinadigan bo'lsa, hech kimga itoat qilinmaydi. Lekin bu yerdagi nozik mulohaza itoat qilinmaydi degani ularga ulardan voz kechiladi degani emas. Masalan, oilani ajrimini talab qilayotgan ota-onaga itoat qilinmaydi degani ota-onadan voz kechiladi degani emas. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan imomi xo'p, Ahmad bir matnda, bir oz farqlik matnda imomi Abu Davud rivoyat qilishadi. Qolan nabiy sallallohu alayhi va sallam xo'p, من خبب زوجا على زوجها فليس منا deyiladi u hadis sharifda. Ayolini eriga gijgijlagan va orasini buzgan odam bizdan emas. Ikkinchi matnda esa la'anallohu man khabbaba zawjan ala zawjihi imro'atan ala zawjiha. Ayolini eriga gijgijlab ularning oilasini buzganni Alloh la'natlasin deyiladi hadis sharifda. Demak, tashqaridan turib ta'sir bo'lish yaxshi narsa emas. Shuning uchun Hasan al-Basriy radhiyallohu anhu dan kelib so'raganlarda bizning birimizga onasi xotinini taloq qilishga buyurmoqda. Agar shunday qilmasa, bergan sutiga rozi emasligini aytmoqda. Nima qilsin deganlarda Hasan al-Basriy javob berganlar. Xotinni taloq qilish onani rozi qiladigan ishlardan emas dedilar. Shuning uchun Hanafi fiqhining
yirik ulamolar Imom Tahoviy rahimahulloh farzand muboh ishlardagina ota-onasiga bo'ysunadi, qaytarilgan ishlarda emas deganlar. Mulla Ali al-Qori rahimahulloh esa ota-ona ajrimga buyurganda agarchi ularning ko'ngillari ozor topib qolgan taqdirda ham ularga itoat qilinmaydi. Imom Ahmad ibn Hanbalning o'zidan kelib bir kishi bir yigit so'ragan. Menga otam amr qilyapti xotinini taloq qilishga. Nima qilay? Xotinini taloq qilma dedilar. Axir Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham o'g'li Abdullohga xotinini taloq qilishga amr qilgan ekanlar-ku desalar, Imom Ahmad javob berdilar. Otang avval Umarday bo'lsin, keyin sen taloq qilasan. Hazrat Umarga o'xshab haq bilan botilni, to'g'ri bilan egrini farqiga boradigan bo'lsa otang, undan keyin ajrim borasidagi buyrug'iga amal qilsang bo'ladi deganlar. Shu bunga o'xshab ko'plab asarlar bor, oilaga tashqaridan turib, chetdan turib ta'sir mumkin emas. Va bu narsa oilaga ichkaridan bo'ladigan ta'sirlarni ham dinimiz tartiblagan. Kelin xohlagan mahalda eridan xuluni talab qilishga haqqi yo'q, uning shartlari bor. Yoki eri xotini yoqmay qolgan mahalda taloq qilishga haqqi yo'q, uning shartlari bor. Shuning uchun bugun mana shu ajrim bu bizni xavotirga solyapti. Nima qilamiz degan savol yana takrorlanadi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning hayotlaridan o'rganaylik. Davrimizning eng yirik Naqshbandiya tariqatining piri murshidlaridan Shayx Zulfiqor Ahmad Naqshbandi bu borada ma'ruza qilganlar. Ularning ma'ruzasini eshitib qoldim. Oilani saqlash uchun biz minglab kitoblarni o'qidik, deyaptilar. Minglab tahqiqlarni qildik. Lekin kuni kecha qo'limga bir kitobcha tushdi. Uning muallifi juda ajoyib gaplarni gapiribdi, menga ma'qul keldi. Muallif shunday deyapti. Qaysi er har kuni ayoliga 5 ta messenj yuborsa, xabar. U messenj masalan ayoliga nisbatan o'pich bo'lishi mumkin. Uning ismini erkalab murojaat qilish bo'lishi mumkin yoki uni chiroyli nomlar bilan chaqirish bo'lishi mumkin. Hokazo eridan har kuni 5 ta shu kabi messenj xabar olgan ayol depressiyaga tushmasligi aniq ekan deyapti. Aslida bu deyaptilar shayx, payg'ambar alayhisolamning sunnatlari zavjalariga lutfiy muomala qilishlari. Ajrashgan oilasidan ajrashgan xomragan erkaklardan so'ranglarchi, oxirgi marta qachon ayoliga ana shunday lutfiy bir muomala qildi. Ayniqsa bu bizning xalqimizda erish tuyuladi. Go'yoki farzandlar ota-ona yoki eri-xotin orasidagi muhabbatni yemiradigandek 4-5 ta farzand bo'lgandan keyin ayolning eriga lutf qilishga na xohishi bor, na vaqti bor. Va erning ayoliga lutf bilan muomala qilishga na toqati bor, na vaqti bor. Aslida undoq emas. Aslida farzandlar ko'z o'ngida ota farzandning onasiga lutfiy muomala qilsa, uni erkalasa, unga yaxshi gaplarni gapirsa, otaga nisbatan farzandda muhabbat yana kuchayadi, mehr ko'payadi. Va u ham bir kuni oilasiga mana shu narsani takrorlaydi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam zavjalariga, jumladan Oyisha onamiz radhiyallohu anhoga lutfiy muomala qilganlarida yoshlari 53-54 yoshda bo'lganlar. Oyisha onamiz bilan musobaqa yugurishib musobaqa o'ynaganlarida ham shu yoshda bo'lganlar. Bizda go'yoki xotiniga tishni oqini ko'rsatsa, xotini tepasiga chiqib oladigandek xomrayib kirish urfga aylangan. Ayolga yaxshi gapirmaslik, uni erkalamaslik urfga aylangan. Aslida unday emas. Imom al-Buxoriy va Muslimlardan rivoyat qilingan hadis sharifda Payg'ambar alayhisolatu vasallam ayol kishining egri qovurg'adan yaralganligini hikoya qilganlar. Va hadisning matnida uni to'g'rilayman desang sindirib qo'yasan, egriligi holda foydalansang foydalanding deganlar. Mana shu hadis sharif ayol kishiga yana bitta haqni sobit qilgan. Bu haq ayol xato qilganida darhol zarba olmaslik haqqidir. Ayol xato qilganda kechirilishlik haqqidir. Hazrat Payg'ambar alayhisolatu vasallam zavjalarga ana shunday bir lutfiy muomala qilganlar. Qarang, hadislarda keladi, Oyisha onamiz radhiyallohu anha aytganlar, ro'zador hollarda Payg'ambar alayhisolam zavjalarini o'pganlarini,
rivoyat qiladilar. Yoki Urva ibn Zubayr radhiyallohu anhumodan rivoyat qilingan, Urva ibn Zubayr Oyisha onamizning jiyanlari bo'lganlar. Oyisha onamiz aytdilarki, payg'ambar alayhisalom qaysi zavjalarning navbat kunda tursalar, namozga o'sha zavjasini o'pmasdan chiqmasdilar deganlar. Shunda Urva hazillashib, xolajon bu siz bo'lgan bo'lsangiz kerak desalar, Oyisha onamiz kulib qo'ygan ekanlar. Yoki Hazrat Oyisha onamiz radhiyallohu anhoga ya Aish hada Jibrilu yaqra'uka salam degan hadis matni keladi. Ey Oyish, bu Jabroil sizga salom yo'llayapti. Shu yerda erkalab ismlarini qisqartirib murojaat qilganlari bor. Yoki ya Humayra deb murojaat qilganlari bor. Humayra bu arab tilida yuzini oq bo'lishligiga ishora qilarkan Imom Zahabiy Hijoz ahlining lug'atida bu qizil oralagan oq yuzlik degan ma'noni bildiradi va bu ularda nodir edi. Hazrat payg'ambar alayhisalom Oyishani ana shundoq erkalardilar deganlar. Mana shu narsani o'rganish kerak. Payg'ambar alayhisalom zavjalarini har birlariga munosib muomala qilganlari, erkalaganlari, hatto Ibn Asokirning rivoyatlarida kelgan payg'ambar alayhisalom aytganlarki, "Ey Oyisha, siz mening jannatdagi juftim bo'lganligingizni bilganimdan so'ng men o'limga ham parvo qilmayman" deganlar. Bu hadis mashhur. Ya'ni u zot ayollar to'g'risida o'ylar edilar. Ya'niki tarixda o'tgan zotlar qissalardan, misollardan keladi va o'zlarining ayollari haqida ham qayg'urib, qachonki u zotga xabar kelgandan keyin Oyisha radhiyallohu anha ham jannatda u zot bilan birga bo'lajagi haqidagi xabardan so'ng shu gaplarni aytganlar. Bugun biz yoshlarni oilaga tarbiya qilar ekanmiz, ularning orasidagi muhabbatning umrini uzaytirishga harakat qilmoqimiz kerak va muhabbatni umrini uzaytirish sunnat orqali bo'ladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam zavjalariga qanday lutfiy muomala qilganlar, ana shuni o'rganmoqimiz va o'rgatmoqimiz bugungi masalalarni, muammolarni yechishda nihoyatda yordam beradi deb o'ylaymiz. Darhaqiqat bu borada hozir chora-tadbirlar juda ham ko'p ijro qilinmoqda, jumladan imom xatiblar joylardagi, otnoylar ham xizmatga jalb qilingan, hamma jalb qilingan va joylarda ma'ruzalarda, nikoh to'ylarida, juma ma'ruzalarida ko'proq tashviqot va targ'ibot ajrimni olish, oldini olish bo'yicha mana shu haqda bo'lyapti. Bu narsa buni talab qiladi. Ertaga jamiyat kuchli bir jamiyat bo'lishi uchun, tinch osuda jamiyat bo'lishi uchun u jamiyatning oilalari tinch bo'lishi kerak. Oilani tinch qilish yo'li esa faqat va faqat sunnat orqali bo'ladi. Shuning uchun biz sunnatni o'rganmoqimiz kerak ekan, uni hayotga, oilaga tatbiq qilmoqimiz kerak ekan, to'yga tayyormisan degan berilgan savolga javob berar ekanmiz, to'yxonani, to'y kunini, oshpazniyu oshning guruchini va boshqa narsalarni emas, birinchi o'rinda farzandlarni ma'nan oila qurishga tayyorligini ko'z oldimizga keltirmoqimiz, ularni sunnatdan xabardorligini, oila masalasi bo'yicha xabardorligini, mulohazasini qilmoqimiz kerak ekan. Alloh subhanahu va taolodan bu borada tavfiqlar, madadlar tilab qolamiz. Sunnatga rioya qilish bo'yicha, uni o'rganish bo'yicha Habibimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga cheksiz salovatlarimiz bo'lsin. U zotning ashoblariga, ahli baytlariga va hatto bugungi kungacha bu borada kelayotgan ulamolarimizga Parvardigor subhanahu va taolo o'zi keng yo'l imdodi g'aybiy ato qilsin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ali Muhammad va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Rahmat domla. Go'zal va ko'p foydali suhbatlaringiz uchun sizga tashakkur. Alloh subhanahu va taolo bundan buyog'ida ham Rasulimiz alayhissalomning siyratlari qirralarini ochib berib, xalqimizga ilm ma'rifat nurini taratib borishingizda o'zi madadkor bo'lsin. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning o'rnak ekanlari haqida, oilada o'rnak ekanlari haqida domlaning suhbatlarini tinglab bir narsa xayolimga keldi. Rasululloh alayhissalotu vasallam oilada o'rnak ekanlar, go'yo ilohiy bir xitob bo'lyapti. Hoy erkaklar,
Baxtiyor oila kechirmoqchimisizlar? Baxtiyor yashamoqchimisizlar? Ayolinglar bilan totuv bo'lmoqchimisizlar? Mana sizlarga namuna. Hoy ayollar, eringlar bilan totuv yashamoqchimisizlar? Ular bilan saodatli turmush qurishni istaysizlarmi? Payg'ambarimning ayollaridan namuna olinglar. Rasululloh alayhissalotu vasallamning oilalarini havas qilmagan kim bor? U zotni oilalarini baxt saodatini ko'rmagan kim bor? Ana shu nasihat haqiqatan buyuk nasihat bo'ldi. Alloh subhanahu va taolo o'zi hammalarimizga madadkor bo'lsin. Muhtaram azizlar, Rasululloh akram alayhissalotu vasallamga yozilgan chalik hech bir insonga go'zal, xo'p va ko'p nat yozilmagan. Mavlud yig'inlarini fayzi bo'lgan bu natu qasidalar inshaalloh majlisimizga yana ham fayz bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vasallamning bo'ylarini taratgandek bo'ladi. Hozir navbatni endi qorilarimizga bersak, ular o'z ijodlaridan bizni bahramand aylasalar. Subbih li robbin abda'ak min nutfatin qad sana'ak. سبح لرب أبدعك بالنطفة قد صانعك دوما برحمته معك وبعطفه ما ضيعك دوما برحمته معك وبعطفه ما ضيعك وبعطفه ما ضيعك الله جل جلاله لا تنتهي أسراره الله جل جلاله لا تنتهي أسراره كف ونون أمره وبفضله يجري الفلك كف ونون أمره وبفضله يجري الفلك وبفضله يجري الفلك الكون ملك يمينه والخلق طوع بنانه الكون ملك يمينه والخلق طوع بنانه والعدل من ميزانه أسواه يغفر زلتك والعدل من ميزانه أسواه يغفر زلتك أسواه يغفر زلتك سبح لرب أبدعك من نطفة قد صانعك سبح لرب أبدعك من نطفة قد صانعك دوما برحمته معك وبعطفه ما ضيعك دوما برحمته معك وبعطفه ما ضيعك وبعطفه ما ضيعك الرزق يجزل والعطاء وبأمره يجري الفناء الرزق يجزل والعطاء وبأمره يجري الفناء جناته دار البقاء من خالف المولى هلك جناته دار البقاء من خالف المولى هلك من خالف المولى هلك إياك تنسى ذكره إياك تعبد غيره إياك تنسى ذكره إياك تعبد غيره وأطع هداه وأمره إن تنسه ما أضيعك وأطع هداه وأمره إن تنسه ما أضيعك إن تنسه ما أضيعك سبح لرب أبدعك من نطفة قد صانعك سبح لرب أبدعك من نطفة قد صانعك
دوما برحمته معك وبعطفه ما ضيعك دوما برحمته معك وبعطفه ما ضيعك وبعطفه ما ضيعك سألوني أتحب قلت بجنون سألوني أجميل هو قلت أكثر مما تتصورون سألوني أين هو قلت في القلب وبين الجفون سألوني ما اسمه سألوني ما اسمه قلت محمد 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 نور العيون رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورف صلي على محمد السلام عليك يا يقعد أمتك هجرا صلي على محمد السلام عليك يا سز بلن إن كانت قرآن تلدب دنيا كإرفان صلي على محمد السلام عليك يا فقرو غنانا تويدينجز دردو دوانا كل دهر هالات بيانا صلي على محمد السلام عليك يا Yes.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. جزاكم الله خيرا. الله سلامتك سن رحمة تشكل برشل هرينجزي. Bugungi mavlud yig'inimizning ikkinchi suhbati sarlavhasi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rishga bo'lgan ishtiyoq deb ataladi. Bu mavzu xususida Arabic uz sayti bosh mas'ul xodimi bugungi kunda ko'pchilik yurtdoshlarimizga tanish bo'lgan, ma'ruf bo'lgan muhtaram domlamiz Anwar Ahmad janoblariga beramiz. U kishiga Alloh o'zi yaxshi fikr mulohazalarini ilhom aylasin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah vassalatu vassalamu ala rasulillah sallallohu alayhi va sallam. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Demak, bugungi biz tanlagan mavzu Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rishga bo'lgan ishtiyoqdir. Hammamizga ma'lumki, Mavlud oyi Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning tavallud oylaridir. Bu oy barcha mu'min musulmonlar uchun u zot alayhi assalomni tanish siyratlarni o'rganish va u zotga bo'lgan hurmat ehtiromni, ta'zim va muhabbatni izhor qilish oyidir. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallamni qanchalik yaxshi tansak, u zotni qanchalik yaxshi o'rgansak, u zotga mehr muhabbatimiz shunchalik kuchli va shunchalik samimiy bo'ladi. Ulamolarimiz Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishning alomatlari haqida ajoyib fikrlar bildirishgan. Masalan, Qozi Iyaz rahimahulloh Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga yordamchi bo'lish, shariatlarni muhofaza qilish, hayotlik davrlarida huzurlariga shoshilish, bu borada kerak bo'lsa jonini va molini fido qilish Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rishning alomatidir deganlar. Hofiz ibn Hajar rahimahulloh shunday deganlar. Bir ishni qilish imkoni bor odamga o'sha ishni qilsang, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rishdan mahrum qolasan deilganida, u zot alayhi assalomni ko'rishdan mahrum qolasan deilganda, u zot alayhi assalomni ko'rmay qolishdan qo'rqib, o'sha ishdan voz kechsa, uning muhabbati samimiydir deganlar. Alloma Avniy rahimahulloh shunday deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga itoat qilishni xohlash, u zotga xilof bo'lgan ishlarni tark etish, u zotni yaxshi ko'rishning alomati ekanini unutmang. Ulamolarning bu boradagi so'zlarining xulosasi shuki, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatning asosiy alomatlari quyidagilar ekan. Birinchisi, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni ko'rish, u zotning suhbatlaridan bahramand bo'lishni sevish, bundan mahrum qolishni o'zining eng sevimli, eng qimmatli narsasini yo'qotishdan ham og'ir musibat deb bilishdir. Ikkinchisi, Rasululloh sollallohu alayhi va sallam uchun jonini va molini fido etishga doim tayyor turish. Uchinchisi, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning buyruqlariga itoat qilib, taqiqlardan uzoq bo'lish. To'rtinchisi, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishda yordamchi bo'lish, u zotning shariatlarini muhofaza qilish. Alloh taolo barchamizga va butun islom ummatiga ana shunday muhabbatni nasib qilsin. Mavlid oyiga bag'ishlangan bugungi anjumanimizda ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni tanish va u zotni yaxshi ko'rish mavzusiga oid va'z irshodlaridan muxtasar namunalarni esga olamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi, Nabi sollallohu alayhi va sallam shunday dedilar: Muhammadning joni qo'lida bo'lgan zot bilan qasamki, sizlarga shunday kun keladiki, u kunda meni ko'ra olmassiz. Ana shunda meni ko'rish sizlar uchun ahli oilasidan ham, mol dunyosidan ham mahbub bo'lib qoladi. Imom Muslim rivoyatlari.
Bu hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahobai ikromlariga o'zlarining g'animat ekanlarini bayon qilmoqdilar. Bir lahza bo'lsa ham suhbatlarni topib qolishga targ'ib qilmoqdilar. Dar haqiqat mu'min musulmon kishi uchun Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarini topishdan ham kattaroq baxt bo'lishi mumkinmi? Sahobai ikromlar bu baxtga sazovor bo'lgan ulug' insonlardir. Shayx hazratlari shunday dedilar: Sahobalik baxti haqida so'z ketar ekan, o'tgan azizlardan qilingan bir rivoyat yodimga keladi. Ustozlardan biridan Muoviya afzalmi, Umar ibn Abdul Aziz afzalmi deb so'rab qolishdi. Bu savol bejiz so'ralmagan. Muoviya ibn Abu Sufyon roziyallohu anhu sahoba bo'lganlar. U kishining xalifalik davri haqida ba'zi mulohazalar bo'lgani uchun odamlar o'rtasida turli gaplar bo'lgan. Umar ibn Abdul Aziz rahmatullohi alayhi esa tobiin bo'lganlar. Ammo nihoyatda odil zot bo'lganlari uchun ko'pchilik u kishini 5-chi roshid xalifa deb atagan. Shuning uchun o'sha ulug' zotdan Muoviya afzalmi, Umar ibn Abdul Aziz afzalmi deb so'rashgan. Shunda u zot Umar ibn Abdul Aziz Muoviyaning burnidagi changga ham arzimaydi. Chunki Muoviyaning burniga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oyoqlardan ko'tarilgan chang kirib turar edi deb javob bergan ekanlar. Shunday ekan ulug' payg'ambarimiz alayhi salomga ummat bo'lgan kishilar u zotning hayotlari, sifatlari, qilgan ishlarini, xullas u zotga oid har bir narsani o'ta aniqlik bilan, ixlos bilan o'rganishlari lozim. Chunki u zotga tegishli har bir narsa dinu diyonatga, iymon e'tiqodga, shariat ahkomiga tegishlidir. Shuning uchun musulmon ummati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hayotlariga, sifatlariga, aytgan so'zlari va qilgan amallariga tegishli har bir narsani atroflicha o'rganganlar va o'rganyaptilar. Hozirda ham ko'p ilmiy izlanishlar olib borilmoqda, yangi qirralar ochilmoqda. Islom ummati o'z payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning muborak hayotlarini o'rganishda insoniyat tarixida misli ko'rilmagan namuna ko'rsatdilar. Bu borada olib borilgan ilmiy tadqiqotlar o'zining nihoyatda aniqligi, g'oyatda daqiqligi, birorta hodisaning, birorta xatti-harakatning e'tibordan chetda qolmaganligi bilan tarix ilmi sohasida eng pok, eng ishonchli va eng beg'araz sahifalar ochib, tarixchilik sohasida ulkan inqilobga sabab bo'ldi. Musulmonlar boshqalarga o'xshab, tarixiy ma'lumotlarga o'z fikr mulohazalarini qo'shmadilar. Tarixiy ma'lumotlarni duch kelgan odamdan, duch kelgan manbadan ham olmadilar. Ular faqatgina hadis rivoyat qilish shartiga to'g'ri kelgan eng ishonchli, taqvodor, zihinli va odil kishilarning rivoyatlarini qabul qildilar. Alloh taolo ana shu yo'l bilan dunyodagi eng ulug' zotning eng sof siyratlari vujudga kelishini iroda qildi. Endi bizning vazifamiz bu sof siyratni o'rganib, u zot haqida mukammal ma'rifat hosil qilishdir. Chunki ana shu ma'rifat bo'lsagina biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni u zot o'zlari aytganlaridek mol dunyoyimizdan ham, ahli oilamizdan ham, farzandlarimizdan ham, hatto ota-onamizdan ham, o'zimizdan ham ko'proq yaxshi ko'ramiz. Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning risolatlardan ko'zlangan maqsad nima ekanini, u zot keltirgan din va shariat nafaqat inson uchun, balki butun olamlar uchun ulkan ne'mat ekanini, rahmat ekanini bilsakkina u zotning dunyo va oxiratimiz uchun eng muhim, eng zarur inson ekanlarini anglab yetamiz. Muxtasar qilib aytadigan bo'lsak, Alloh taolo insu jinni o'ziga ibodat qilish uchungina yaratgan. Yaratilishimizdan kutilgan, ko'zlangan maqsad ana shu ekan. Demak, ibodat qilsagina Allohning roziligiga erishadi. Aks holda oxiratda u zotning g'azabiga uchraydi. Ammo inson nima uchun yaratilganini, bu dunyoga kelishidan maqsad nima ekanini o'z aqli bilan bila olmaydi. U kimga ibodat qilish kerakligini ham, bu ibodatni qanday ado etish kerakligini ham bilmaydi. Modomiki bu hayotni qanday yashab o'tishimizga qarab oxiratimiz yo abadiy rohat farog'at, yo abadiy azob uqubat bo'lar ekan,
ikki dunyoda ham baxt saodatga erishish yo'lini ko'rsatgan inson biz uchun eng sevimli, eng aziz, eng buyuk inson bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bizga ana shu ikki dunyo saodat yo'lini o'rgatdilar. Nafaqat o'rgatdilar, balki bu borada shaxsiy namuna va amaliy o'rnak ko'rsatdilar. Biz ana shuning uchun u zotni bu dunyoda hidoyatchimiz, u dunyoda shafoatchimiz deb sevamiz. Muhammad alayhissalom insonning yashashdan maqsadini, asl g'oyasini uning ko'z oldiga keltirib qo'ydilar. Bu maqsad, bu g'oya osmonlar u yerning xoliqini tanish, u zotning sifatlarini, qudratini, hikmatini, ulug'ligini, abadiyligini bilish, iymon keltirish, roziligini qozonish, qadariga rozi bo'lish, ruhiy kamolotga erishish, qurbatning oliy darajalarga yetishdir. Mana shu insonning haqiqiy saodatidir. Mana shu uning kamolining nihoyasidir. Mana shu uning qalbi va ruhining merojidir. Bizga ana shu ulkan haqiqatni yetkazgan, o'rgatgan payg'ambarimizga eng go'zal durud va salovatlarimiz bo'lsin. Alloh taolo barchamizga u zotni haqiqiy sevishni, u zotga munosib ummat bo'lib, oxiratda shafoatlarga sazovor bo'lishni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla. Alloh subhanahu va taolo bundan keyingi ijodiy ishlaringizda ilm ma'rifat nurini taratish yo'lida Alloh o'zi yor madadkor bo'lsin. Bugungi mavzularimiz demak, Rasul akram alayhissalotu vassalomning oila totuvligida o'rnak ekanlari va Rasulimiz alayhissalotu vassalomni ko'rishga bo'lgan ishtiyoq haqida o'tdi. Endi bu yerda o'tirgan ustozlarimizdan, domlalarimizdan ushbu ikki mavzu haqida o'z fikr mulohazalari bo'lsa, siz bilan biz yor do'stlar bilan baham ko'rishlarini iltimos qilamiz. Bu borada sozi so'zni Tinchlik masjidi imomi xatibi Alisher domlamizga beramiz. Marhamat ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala khayri xalqihi Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Albatta, mana bu oyda biz faxr iftixor bilan Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning hayotlari bizlarga qoldirgan go'zal bir ulug' meroslarini yetkizmoqdamiz. Shu o'rinda Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalotu vasallamning bir hadislarini aytib o'tmoqchiman. Kim addibu avladakum ala salasi hisalin hubbi nabiyikum va hubbi ali baytihim va hubbi tilovatil Qur'an fa inna hamalatal Qur'an fi zilli arshillahi يوم لا ظل الا ظله degan hadislar. Ya'ni farzandlaringizga uch xislatlik odobni o'rgatinglar. Ulardan birinchisi demak, payg'ambar alayhisolatu vasallamni sevishni o'rgatishligimiz kerak. Demak, mana bunday tadbirkorlardan ko'zlangan maqsadimizni ham asli demak, biz farzandlarimizga, avlodlarimizga Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni sevishliklarini o'rgatishimiz kerak. Mana ko'p joylarda aytayapmiz. Ko'p yig'inlarda mu'min musulmonlarga savol beryapmiz. Sizlar payg'ambaringiz Muhammad alayhi salatu va sallamni tug'ilgan yillarini bilasizlarmi? Qayerda tug'ilgan, nima ishlar qilgan va hokazo. O'zlaringiz o'rganinglar, bolalaringizga o'rgatingizlar deb aytmoqdamiz. Shu bilan bir qatorda Alloh subhanahu va taolo ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini rahmat qilsin. Bizlarga juda ham katta bir durdona qoldirdilar. Biz har kuni payg'ambar alayhisolatu vasallam bilan suhbat quramiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Har kuni shayx hazratlarini ko'rib turamiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Sabab men o'zim bir tashabbus ko'rsatib, shu haftasiga bir 3 kun xufton namozidan keyin adabul mufrad, ya'ni odoblar xazinasidan 15-20 minut shu namozxonlarga tushuntirib beraman. Hamma jon quloqi bilan tinglayaptilar. Nimaga? Demak, bugungi kunda farzandlarni qanaqa tarbiyalashimiz kerak? Oilalarni nima qilsak mustahkam bo'ladi? Nima qilsak mehr-muhabbat ko'tarilmaydi degan hamma savolga
mana shu kitobda o'zida javob bor. Buni qo'rqmasdan takroran va takroran aytib tushuntirib boryapmiz. Ana podavonaga hurmat, qo'ni qo'shniga hurmat, silay rahim, yetimlarga shafqat qilishlik, qolaversa xodimlarga, hattoki qul o'zining hojasiga nasihat qilishliklari to'g'risidagi eng go'zal yo'llar ko'rsatilgan. Hattoki mana rahbariyatga ham aytyapmiz. Bu kitob shunaqa ajoyib kitobki, bunda urushga chaqirish yo'q, qotillikka chaqirishlik yo'q, balki bu kitoblar insonni go'zal bir oliy darajaga olib chiqadigan bir ma'nolar bor deb muftiy hazratlariga ham boshqalarga hammasiga aytyapmiz. Bu kitoblarni hattoki maktablarga qo'yishimiz kerak. Million-million tiraji chiqsin buni. Chunki bunda yomonlik yo'q. Biz bu odamlarga bugungi kundagi mehr, muhabbat oqibatlarga nima orqali yetib keldik? Kimlar bizlarga buni yetkizdi? Mana shunday olimlarimiz, ulamolarimiz, ajdodlarimiz bizlarga bularni meros qilib, hattoki shuhrolar davrlarida ham jonlarini fido qilib bizlarga yetkazib ketdi. Demak, bu omonat bizga bugun yetib keldi. Bu omonatga xiyonat qilmasdan kelajak avlodga yetkazish bizning vazifamiz ekanligi to'g'risida ko'p tushunchalarni berib boryapmiz. Har kuni inshaalloh Imom Buxoriy hazratlarini, Shayx hazratlarini haqlariga, barcha o'tgan muftiylarimiz, barcha o'tgan ustozlarni har kuni duo qilib turamiz. Bu fazilat. Qoshkiydi buni hamma mana shunday yo'lga qo'ysa. Ikkinchisi va hubbi ali baytihim. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni oilasini sevishni o'rganishligimiz kerak. Agar bizni qizlarimiz, jufta halollarimiz, barcha mu'minoyi muslimalar payg'ambarimiz Muhammad alayhisolatu vasallamning oilalarini, hayotlarini, ularni ilmga chanqoqlari, ularni hayolari, ibolari, ularni sabri, qanoatlari, erlariga bo'lgan itoatlarini o'rgansa edilar, asli oilalar ajrashmasdi. Chunki yaqin vaqtgacha bitta musulmonni oilasi buzilibdi desa, yuragimiz titrab ketar, nohaqki ajrashibdi deb. Bugungi kunda endi falon foiz ajradi, falon foiz ajrab ketdi deb gapirishlikni o'zi, demak, bizni mana shu kitoblardan, ilmdan, ma'rifatdan uzoqligimizni ko'rsatib turar ekan. Shu bilan bir qatorda albatta farzandlarimizga Qur'on tilovatini o'rgatishligimiz kerak. Chunki biz kimmiz? Ajdodlarimizdan maqtanyapmiz, faxrlanyapmiz. Albatta, qancha faxrlansak, qancha maqtansak arziydi ular bilan. Ular mana shu shuhrolar davrida, eng qiyin davrlarda ham kurashdilar, mehnat qildilar. Tunni kunga ulab mana shu dinni bizaga yetkazib keldi. Endi bugungi kunda bizlar ham farzandlarimizga Qur'on tilovatini o'rgatishimiz kerak. Biz mustaqil davlatda yashayapmiz. Hech kimga qul emasmiz. Hech kimga muti emasmiz. O'zimizni tilimiz bor, o'zimizni dinimiz bor. Demak, shunday ekan, bugungi kunda farzandlarimiz albatta Qur'on tilovatlarini ham o'rganib qo'yishlari kerak. Zero bugun ko'ryapmiz, ba'zi bir insonlarning fikr maslahatlari bilan ba'zi narsalarga taqiq bo'ldi, ammo lekin internet orqali, boshqa narsalar orqali bugun o'z ta'limotlarini yoshlarimizni ichiga kirgizayotganlar ko'p. Har xil yo'llar bilan nima Qur'onni ham o'qitishyapti, o'zlarini yo'llarga chaqirayotganlar ham bor. Bu nimadan ekan darak? Kim bizlar, demak, farzandlarimizga agar to'g'ri Qur'oni Karimni yodlashlikni o'rgatsak, ularga ilmi ma'rifat beradigan bo'lsak, aslo ajdodlarimizdan yomon insonlar chiqmagan, xudo xolasa bundan buyon farzandlarimizni ichidan ham chiqmaydi. Faqatgina o'sha ta'limotlarni to'g'ri berishligimiz kerak. Shunda Alloh taoloning qiyomat kunida Alloh taoloning arshining soyasida bo'lamiz inshaalloh. Bu qilayotgan xayrli ishlarimizdan ham asosiy ko'zlangan maqsad mana shu yurtimizning farzandlari baxtli bo'lsin, o'zlarini dini diyonatini bilsin, millatini bilsin, dunyodan kirib kelayotgan ommaviy madaniyatlarga berilib ketmasin. Ular ajdodlari kabi yurtimizni, dinimizni dunyoga ko'z-ko'z qilishligini orzu havasini qilib mana shunday tadbirlar o'tkazilyapti. Bu tadbir ishtirokchilariga, bularga boshqacha bo'lgan mana Ismoil ukamizga katta rahmat. Ishlarga Alloh rivoj bersin. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Rahmat domla, Alloh salomat qilsin. Barchalaringizga tashakkur. Hozirgi bugungi ikkita mavzuyimiz Rasul akram alayhissalotu vasallamning oilada o'rnak ekanlari va u zot alayhissalomga ishtiyoqlik, shavqli bo'lish haqidagi
suhbatlarimizga yakun sifatida men bir narsani ta'kidlashmoqchi bo'lib turibman ustozlarimizni ijozatlari bilan. Har ikki mavzu uchun ham asos ma'rifat bo'lar ekan. Ya'ni tanimasa qanaqasiga undan o'rnak oladi. Demak, tanish kerak. Tanimasa uni qanday sevadi, unga qanday shavqli bo'ladi. Buning uchun ham ma'rifat kerak. Rasul akram alayhisalotu vasallamni dushmanlari tanimagandan u zotga dushmanchilik qilishgan. 20 yil, 15 yillab dushmanchilik qilgan kishilar tanigandan keyin fidokor ashobga aylangan. Bugun ham Rasul akram alayhisalotu vasallamga ergashish uchun, u zotga muhabbatli bo'lish uchun u zotni tanishga juda ham muhtojmiz. Ma'rifatimizda nuqson bo'lsa, muhabbatimizda nuqson bo'ladi. Muhabbatimizda nuqson bo'lsa, ergashishimizda nuqson bo'ladi, deydi mashoyixlarimiz. Bugungi majlisimizni husni xitomi uchun qorilarimiz bu nashriyat xodimlari tomonidan Rasulimiz alayhissalotu vassalomga, ustoz shayx hazratlariga va boshqa o'tmishdosh mu'min musulmonlarga atab xatmi Qur'on yetkazilgan. Xatmi Qur'onning oxirini, yakunini, xatmi sag'irini qilib berishni Abdulbosit qoridan iltimos qilamiz. Marhamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إلهي بسم الله الرحمن الرحيم پروردگار عالم قلنگن ختم القرآن لردن قرآن تلاوت لرمز او قلنگن مولود شرف لر برچه ثواب عمل لرمزدن حاصل بولگن ثواب لردن برچه اتگن پیغمبر رسول لر xosatan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ularning ahli baytlarining ruhlariga savoblarini yetkaz. Xulofoi roshidinlar, sahoba ikromlar, tobiinlar, tabaa tobiinlar ruhlariga savoblarini yetkaz. Barcha o'tmishda o'tgan aziz avliyolarimiz, olimi ulamo, fozili fuzolalarimiz, barcha o'tgan muftiylarimizga ruhlariga savoblarini yetkaz. Xosatan barchamiz uchun aziz ustoz bo'lgan marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ruhlariga savoblarini yetkaz. Ularni qabrlarini nurga to'ldir, yotgan joylarini jannati na'imlardan qilgin. Parvardigor olam bu dunyoda qilgan barcha savob amallarini hamroh aylab, bizlarga ham mana shunday ulug' ishlarni qilmoq baxtini muyassar ayla. Barcha o'tgan mu'mini mu'minalar, muslimu muslimalar, jamoatimizda hozir bo'lganlarimizdan o'tganlarimizni ham ruhlarini shod aylagin. Parvardigor olam bugungi mana bunday ulug' oylarda senga yolvarib duo qilyapmiz. Parvardigor olam duolarimizni qabul etgin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarini, shafoatlarini barchalarimizga nasib ro'zayla. O'zingni jamolingni ko'rmoq baxtini muyassar ayla. O'qiganlarimizga, eshitganlarimizga amal qilmoq baxtini muyassar ayla. Parvardigor olam Ismoil ukamiz Hilol nashrda xizmat qilayotgan barcha aka-ukalarimizni umrlarini uzoq, rizqlarini baland ayla. El yurt mu'min musulmonlar uchun, yurtimiz taraqqiyoti uchun, yoshlarimizni odoblik, axloqlik, iymonlik bo'lishlari uchun qilayotgan xizmatlarga o'zing madadkor bo'lgin. Turli xil fitnalardan, balo, qazo, yomonliklardan asra. Barchalarimizni ham o'g'il qizlarimizga, mu'min musulmonlarning yoshlariga avvalambor uzoq umr sihat salomatlik baxtsaodatlar bergin hammalarini odoblik axloqlik iymonlik ota onalariga rahmat olib keladigan el yurtiga xizmat qiladigan o'z dinini millatini suyadigan farzandlardan bo'lishligini nasib razayla urushlardan ixtiloflardan turli balo qazo yomonliklardan hifzi himoyangda asragin qilgan duolarimizni beriyo va benuqson qabul qilgin dasturxonlarimizga xonadonlarimizga umr rizqlarimizga, kasb korlarimizga barakot ayla. Mana shunday anjumanlarni uyushtirgan, xizmat qilayotgan barcha ukalarimizni hammalariga uzoq umr, baxt, saodatlar ber. Iymoni islomda hidoyatni sobit qadam ayla. Fitnalardan, hasadlardan, yomonliklardan o'zing asra. Alloh akbar. Rahmat domla. Asarlarda kelishicha jannatiylar jannatga kirgach jannatga kirishiga sabab bo'lgan amallarni bir-biriga maqtanishar ekan. Bizni namozim sababli Alloh jannatga kirgizdi, ro'zam sababli, ilmim sababli. Ana shunda gunohkorligi to'siq bo'lib Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning shafoatlari bilan jannatga kirganlar tilga kirganda hammalari xijolat tortib qolishar ekan. Biz to'g'ri jannatga kirishga o'zimizni amallarimiz yetmadi-yu, lekin Muhammad alayhissalomning shafoatlari bilan kirdik desa,
haliga amal qilib kirganlarni hammasidan bularning iftixori yuksalib ketar ekan, shodligi ko'tarilib ketar ekan. Alloh subhanahu va taolo biz gunohkor ummatlarga Rasul akram alayhissalotu vassalomni shafoatlarini nasib etsin. Bu tadbirimiz ana shundoq Rasul akram alayhissalomning shafoatlariga sabab bo'ladigan tadbirlardan, amallardan bir o'laroq dargohi ilohiyda qabul bo'lishini o'zi muyassar aylasin. Barchalaringiz uchun tashakkur, qadamlaringizga hasanot. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.